Maftun? Tinchlikmi? Hammasi sizni deb bo'ldi. Hammasiga siz aybdor ekansiz. Nima aybim bor? Tushuntiribroq gapiring. Xonamdagi ko'zguga katta qilib, jiyaning yo'qolgani uchun Kamronga rahmat deb qo'ygin deb yozib ketishibdi. Tushunyapsizmi? Nima? Nega siz uchun jiyanim javob berish kerak? A? U yoqda qaylig'im otangizda bo'lib ketdi. Bu yoqda jiyanim yo'qoldi sizni deb. Gapiring. Nimani yashiryapsiz mendan, a? Xo'p, sekinroq. Odamlar eshitadi. Kim eshitaversin. Agar jiyanimga bir gap bo'lsa, sizni hech qachon kechirmayman, Kamron. Tushundingizmi? Oyim baqirganingizni eshitsalar, nima deb o'ylaydilar? Siz o'zi kimsiz? Nimaga bunaqa bo'lyapti? Janningiz topiladi. So'z beraman. Albatta topamiz. Yuring. Assalomu alaykum, kelinglar. Muxlisani sinf rahbarimisiz? Ha. Nega bolani qarovsiz qoldirdingiz? Men qarovsiz qoldirmadim. Boya ichki ishlardan ham kelishgandi. Ularga ham aytdim. Sizga ham aytaman. Maktabda o'qish vaqti allaqachon tugadi. Muxlisa oyim olib ketadilar deb odatdagidek maktabdan chiqarishdagi o'rindiqda o'tirgandi. Bor gap shu. O'qish vaqti tugagan ekan. Nimaga kelinoyimga biroz qo'ng'iroq qilib aytmadingiz? Kechirasiz-ku, men bolalarning ota-onasiga qo'ng'iroq qilib dars vaqti tugaganligini aytish kafilligini olmaganman. Bunaqa qonun hech qayerda yo'q. Menga qarang, meni jiyanim yo'qolib qolgan. Tushunyapsizmi? Ota-onasi vaqtida olib ketmasa, men javobgar emasman. Har doim oyisi kelib olib ketardi. Nima endi? Hamma bolalarni uygacha olib borib qo'yishim kerakmi? O'zi o'qishga kelib ketadigan bolalar ham bor. Menga qarang, nima bo'lganda ham har bitta o'quvchi uchun siz javobgarsiz. Maftun, sekin. Men dars vaqtida javobgar. Opa, uzr, kechirasiz. Bola har doim qayerda kutardi ota-onasini? Ana u yerdagi o'rindiqda. Maktabdagi kuzatuv kamerasini ko'rsak bo'ladimi? Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Lekin muxlisa tushmagan kameraga. Bu maktabda o'zi kimdir o'z vazifasini bajaradimi? Opa, uzr. Xo'p. Dadasi, siz ketdingiz-u, bo'yni fayzi ketdi. Siz boringizda muammolar sezilmagan ekan. Sizdan keyin hamma muammolar otilib yuzaga chiqdi. Sulton meni bir tiyinga olmay qo'ydi. Bu yoqda kompaniyadagi muammolar. O'rningiz sezilyapti, dadasi. Sizni sog'indim. yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Samirani hech bunaqa deb o'ylamagandim. Qanaqa qiz bo'ldi bu? Unga sayr-u sayohat bo'lsa bo'ldimikin? Onam xavotir oladi deb qo'ng'iroq qilib qo'ysa bo'ladi-ku. Qayerda qoldi bu bola? Qayerda qoldi bu bola?
Yana boshladingmi? Nima qilay? Meni hech kimga keragim bo'lmasa, kayf qilishdan boshqa nima qilishim mumkin? O'zingiz aytdingiz-ku. Men hech narsani eplay olmayman. Odamni har narsa bo'lgani yaxshi. Endi nima qilaman? Janis topiladi albatta. Nega meni uyimga kirgan odam sizga rahmat aytishimni yozib ketgan? Nega? Bilmayman. O'zim ham hayronman. Menimcha Kamron, sizni otangiz ham adashmasam o'z ajali bilan o'lmagan. Qaylig'im ham otangiz ham yurak xurujidan o'lganiga ishonmayapman. Ayniqsa jiyanim yo'qolgach, anavi yozuvdan keyin. Kamron, siz ichki ishlar bo'limiga murojaat qilishingiz kerak. Otangizni eksgumatsiya qildirish kerak. Ularni joniga qasd qilishgan. Bekorlarni aytibsiz. Dadamni qabrini ochib, ruhini bezovta qilmayman. Hech bo'lmasa qabrida tinch yotsinlar. Mana, uyingizga ham yetib keldik. Kamron, menga ishonmayapsiz-a? Yuring, men sizga o'sha yozuvni ko'rsataman. Xavotir olmang, uyda odam bor. Kenayim uyda. Yuring. Ketdik. Amajon! Muxlisa, Assalomu alaykum. qayerda eding Shirinim? Hamma xavotir oldi-ku sendan. Yo'qolgan Janis shumi? Xayriyat topildi-yu. Maftuna, keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Rahmat, yaxshi. Mehmon olib kelibsiz-da. Akangiz hozirgina muzqaymoq olib kelaman qizimga deb chiqib ketuvdilar. Kelinglar, o'tiring. Mayli, men bora qolay. Boshqa safar kelarman. Xo'p, Voy, xo'p, Kamron, yaxshi boring. sog' bo'ling. Mayli, xo'p. Muxlisa, qayerda eding?